Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Osiyo Kubogi ham terma jamoamiz uchun yakuniga yetdi. Ya'ni chorak finalda to'xtadik. Katanes ishi bo'yicha o'sha Osiyo Kubogidan keyin dastlabki bir xulosaga kelsa bo'ladi degandim va endi menimcha xulosa qiladigan fikrlarni aytadigan payti keldi. Osiyo Kubogida bir qarashda yomon o'ynamadik. Yo'qotishlar bo'ldi. Ko'plab o'sha yetakchi futbolchilar biz safdan chiqdi. Lekin masalan, birinchi turda Suriya bilan durang qayd etildi. Masalan, yutish kerak bo'lgan o'yinda durang o'ynadik. Ikkinchi turda endi Hindistonni tabiiyki ishonchli yutdik, gap yo'q. Uchinchi turda ikkala jamoaga ham durang natijasi deyarli qoniqtiradigan o'yinda Avstraliya bilan durang o'ynadik. Ya'ni kuchli katta raqibga qarshi o'ta muhim bo'lmagan o'yinda durang qayd etildi. Jamoa yomon o'ynamadi, to'g'ri, lekin Avstraliya ham o'yinga bunaqa jiddiy yondashmaganini unutmaslik kerak. Keyin Tailandni yutdik. Endi Tailandni yutish biz uchun bir asosiy ko'rsatkich bo'la olmaydi va kecha Qatarga penaltilar seriyasida yutqizdik. Qayd etish kerak, chorak finaldagi jamoalar ichida Qatar o'yin sifati, o'yin darajasi, umuman jamoa darajasidan kelib chiqqanda eng kuchsizlardan biri edi. Ha, yo'qotishlar ko'p edi, ayniqsa Shomurodov, keyin Sergeyev, Aliqulov, Alijonov, bular terma jamoaning asosiy futbolchilari qatorida, ya'ni Sergeyevni olib tashlasak, asosiy tarkibdan 3 nafar futbolchi, ya'ni Shomurodov bor paytda Sergeyev zaxira o'yinchisi deb qaraladigan bo'lsa, Shomurodov, Alijonov, Aliqulov. Aliqulovni o'rnini Husanov, Husanov yo'q paytda esa Abdullayev o'rnini yaxshi yopdi. Ya'ni ular birorta bir qo'pol yoki natijaviy xatoga yo'l qo'yishgani yo'q. Alijonov o'rnida o'ynagan Zafar Murod Avstraliya bilan o'yinda yaxshi o'ynadi, yoki Turg'unboyev keyingi o'yinlarda tushib o'sha Alijonovning o'rnida o'ynadi, gollar ham urdi. Masalan, Alijonov ham gollar urib ketish mumkin bo'lgan o'yinchi edi va Turg'unboyev ushbu funksiyani yaxshi uddaladi. Ya'ni Alijonovni yoki Aliqulovni yo'qligi aynan bilindi deb aytib bo'lmaydi. Shomurodovni yo'qligi bilindi, lekin Shomurodovni o'rniga Sergeyev qo'yildi. Unda ham Hindiston bilan o'yinda qo'yildi va naf keltirdi, keyin jarohat oldi Avstraliya bilan o'yinda. Xullas, keyin yana zaxirada hujumchilarimiz bor edi, lekin Katanes negadir hujumchisiz harakat qilishni ma'qul topdi. Bu uni ishi, tarkibni tanlaydi, muammo yo'q, lekin natijaga ham murabbiy javobgar. To'g'ri, obyektiv sabablar bor, asosiy futbolchilar yo'q, lekin o'sha o'rtoqlik o'yinlari davomida 2 yildan oshiq vaqt davomida tayyorgarlik jarayonida Katanes qaysarlarcha bitta tarkibni o'ynataverdi, rotatsiya qilmadi, asosiy o'sha nazorat o'yinlarida ham faqat birgina tarkibni ko'proq maydonda sinadi va taqdir o'sha rasmiy o'yinlarda rotatsiya qilishni xushlamaydigan, zaxirani tekshirib olishni uncha yoqtirmaydigan murabbiyni shunday qildiki, majburiy rotatsiyalarga qo'l urdi. Ya'ni shunday majbur bo'ldi, rotatsiya qilishni xohlamaydigan murabbiy majbur bo'ldiki, debyut qilishiga sababchi bo'ldi futbolchilarni. U Katanes shunchaki ishonch bildirib o'ynatmadi. Diyor Xolmatovni masalan yoki Muhammad Qodir Hamraliyev debyut qildi. Osiyo Kubogida Zafar Murod Abdurahmatov. Bu majburiy rotatsiyalar edi. Majburiy shunaqa o'zgarishlarga qo'l urdi. Shuni o'sha o'rtoqlik o'yinlarida yoki tayyorgarlik jarayonida sinamadi. Sinab ko'rmadi. Zaxirani tekshirib olmadi va buni o'sha paytda jurnalistlar, juda ko'pchilik jamoat, o'sha futbol jamoatchiligi, futbolchilar, murabbiylar ko'p ta'kidlashdi. Ya'ni faqat bir tarkibni o'ynatyapti degan ma'noda. Va bu Osiyo Kubogida Katanesga aynan shu taraflama juda katta zarba bo'ldi. Ya'ni majburiy rotatsiyalarga qo'l urdi. Lekin bu bahona bo'lib qolmasligi kerak. Bu klub emas, bu terma jamoa. Terma jamoada eng saralab olingan yuqori darajadagi
kamida 23 nafar, Osiyo Kubogida esa 26 nafar futbolchi saralab olindi. Ya'ni bu futbolchining o'rnini bu futbolchi to'ldira olish qobiliyati darajasida edi baribir. A ularni asosiy tarkibda kamroq o'ynatgani yo tekshirib olmagani bu murabbiyning muammosi va murabbiyning xatosi bu aslida. Va biz Osiyo Kubogida ha yutqazmadik o'yinni. Ha, Katanis yutqazmadi, lekin turnirni yutqazdik. Va biz faqatgina Hindiston, Tailandni yutdik. Tailandni ham oxirida himoyaga yotib olib juda bir qiyinchilik bilan yutdik aslini olganda. Qatar bilan bemalol o'ynasa bo'lardi. Qatar hattoki charchab qolgandek taassurot qoldirdi. Qo'shimchada taymlarda esa biz natijaga, ya'ni yutqazmaslikka o'ynadik. Muhimi o'sha penaltilarga borib olishni xayol qildik. Qatar hujumkorlikni oshirdi. Qatar 1-0 0-0 payti 1-0 bo'lgunga qadar zo'r o'ynadi bizda. 1-0 dan keyin hisobdan kelib chiqib o'ynadi va biz yaxshiroq o'ynadik. 1-1 bo'lgandan keyin yana Qatar yaxshi o'ynadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, biz dominantlik qilmadik. O'zimizni futbolchilarimizni imkoniyatlarini maksimal potensial foydalanmadik. Ya'ni biz hujumkorlikda yaxshiroq o'ynaymiz. Masharipov, Oston O'runov, Abbos Fayzullayev yoki hujumchi Bobur Abduxoliqovni yoki nega Qatar, Tailand bilan o'yinlarda Jamshid Iskandarov qo'yilmadi? Nega? Uning kreativ paslari, uning mohirona uzatmalari juda asqotardi. Masalan, endi bu murabbiyning ishi, murabbiyning o'zi tanlovi, muammo yo'q, lekin endi xulosa qiladigan bo'lsak, yo'qotishlarni ham hammasini inobatga oladigan bo'lsak, baribir Katanis xato qildi. Gap Shomurodov bo'lganda ham, Alqulov bo'lganda ham juda bir katta o'zgarish bo'lmasdi nazarimda. Chunki Shomurodov ham hozir asl o'zini eng optimal formasida emas, masalan. Yoki Alqulov to'g'ri muhim futbolchi, lekin uni o'rnida o'ynagan futbolchilar yoki o'sha himoyamiz juda qo'pol xatolar qilgan yo'q gollarda yoki o'sha yutolmay turnirni tark etganimizda himoyamizni aybi yo'q yoki Alijonovni pozitsiyasidan xato ketgan yo'q, Alqulovni pozitsiyasidan xato ketgan yo'q yoki boshqa himoya chizig'imizdan xato ketgan yo'q. Muammo biz g'alaba uchun o'ynamadik. Muammo Katanesning falsafasida. Biz keyinchalik optimal tarkibda ega bo'lsak ham falsafa o'zgarmas ekan, bunaqangi yutqazmaslik uchun futbol o'ynaydigan jamoamiz bilan katta natijalarga erishish qiyin bo'ladi. Yaponiya, Koreya, Avstraliya, Eron bular elita bo'lsa, undan keyingi hozirgi Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari Osiyo Kubogida tarkibni sezilarli yoshartirdi masalan. Iordaniya kuchayapti, Iroq kuchaymoqda. Hali unaqangi raqiblar ko'p. Shuning uchun muammo mani nazarimda murabbiy falsafasida. Katanisning falsafasi Kupernikidan juda katta farq qilmaydi va uning falsafasi bizani futbolchilarimizni asl kuchini, potensialini ochib beradigan darajada emas. Biz yutqazmaslik uchun o'ynayapmiz. Qatar bilan Qatarni doim yutib kelganmiz. Istalgan murabbiyimiz deyarli hammasi yutgan. Kim ro'baro kelgan bo'lsa. Kechagi Qatar juda vahimali jamoa emas edi. Chorak finaldan eng kuchsiz jamoalardan biri. Balki eng kuchsizi hamdir. Shunchaki da o'z o'yida o'ynadi, qo'llab-quvvatlov yuqori bo'ldi va penaltilar seriyasi bu lotereya, bu hech bir penaltilar seriyasida hech qachon futbolchilarni ayblamaslik kerak. Kimdir adashadi, bu penaltilar seriyasining qonuni shunaqa. Xullas, man nazarimda asl muammoimiz falsafada, ya'ni murabbiy tanlagan uslubda bo'lmoqda. O'ylaymanki, endi bilmadim, balki Katanisga imkon berish kerak deguvchilar ham bordir, imkon bermaslik kerak, xulosani yakuniy xulosaga kelish kerak deguvchilar ham bordir. Man olib tashlash kerak ham, olib tashlamas kerak ham demayman. Shunchaki fikrimni, xulosamni aytdim. Ya'ni Katanis kutilgan natijani bergani yo'q. Gap faqat yo'qotishlarda ham emas. Birgina Shomurodovni yo'qligi sezildi. Ha, lekin biz bunaqangi uslubda Shomurodovni ham boringki boshqa Sergeyev hamma bo'lgan taqdirda ham bunaqa falsafada futbol o'ynasak qiyin bo'ladi. Ya'ni yo'qotishlarimizni
agar nimadir tahlil qiladigan bo'lsak, himoyamizda yo'qotishlar bo'ldi masalan, lekin himoyada biz xatoni evaziga musobaqani tark etmadik yoki bir juda Alijonov, Aliqulov o'sha aytganimdek ularni o'rnida o'ynagan futbolchilar xato qilishgani yo'q. Ular yaxshi saviyada o'ynashdi. Gap murabbiy uslubida, falsafasida. Biz shuni juda chuqur tahlil qilishimiz kerak va keyingi o'sha yo'nalishlarni belgilab olish uchun bu juda muhim mani nazarimda. Xullas, shunaqa gaplar, sog' bo'lasizlar.